Men hozir turgan joy 1000 yillik tarixni yashirgan zamin. Bu Termizning boshlanishi. 1000 yillik tarixni yashirgan Termiz. Miloddan avvalgi asrlar bu yerda Yunon Baxtriya podsholigi hukmron edi. Buyuk Ipak yo'li shu yer orqali o'tgan. Besavdogarlar dunyoni bog'lagan. Keyin esa Kushon imperiyasi davri boshlandi. Bu yerda buddaviylik gullagan. Fayoztepa sukunati tarixni so'zlaydi. Termiz savdo, hunarmandchilik va ilm markaziga aylangan edi. 7-asr. Islom nuri bu diyorga kirib keldi. Bu zaminda buyuk allomalar yetishdi. Hakim at-Termiziy nomi dunyoga yoyildi. Termiz yana bir bor gullab yashnadi. Chingizxon qo'shinlari shaharni vayron qildi. Termiz kulga aylantirildi. Olov osmonni qopladi. Shahar sukunatga cho'mdi. Lekin tarix hech qachon to'xtamaydi. Oradan yillar o'tdi va Amir Temur davrida hayot yana qaytdi. Xarobalar o'rnida umid qad ko'tardi. Shahar yana jonlandi. 19-asr yangi davr boshlandi. 20-asr esa Termiz uchun strategik ahamiyatga ega bo'ldi. 1991-yil yangi tarix sahifasi ochildi. Men turgan joy 1000 yillik jasorat shahri. Bu Termiz.